чироқларни ёқиб кетибди. Кундузи ёб-ёриқ хонада чироқ нимага керак? Бу ерда ҳам ёқ. Кўчадан ёриқ тусса ҳам ёқиб қўйибди. Муҳаммадҷон Хондамир? Нима опачам, нима дейсиз? Nimaga hamma chiroqlarni yoqib chiqdinglar? Qorong'ini yomon ko'raman de. Qorong'i emas-ku, yorug'ku. Bundan ham yorug' bo'lsin dedi de. Yoqib qo'ysang nima qildi? Chiroq kamayib qolmaydi-yu. Kamayib qoladi. Kel, tushuntirib beraman. Kranni och. Bosh nima bo'lyapti? Suv oqib ketyapti. Endi yop. Ha, suv bekorga oqib ketyapti. Chiroqni kerak-kerakmasga yoqsang, to'q ham bekorga ketadi. Qani, qayoqqa ketyapti, ko'rmayapti-ku. To'g'ri, qayerga ketayotganini ko'ra olmaysan. Lekin hisoblagich, qancha do'q ketayotganingizni ko'rsatib beradi. To'g'ri, ma'qulli fashid. Keling bolalar, bir tasavvur qilib ko'ramiz. Plastilinni yoqtirasizmi? Undan o'yinchoqlar yasash mazza, to'g'rimi? Siz bu ishni juda ham yaxshi ko'rasiz, lekin har kuni ertalabdan kechgacha plastilindan narsa yasamaysiz-ku. Chunki shunday qilsangiz, qutichadagi plastiliningiz 2 kunning o'zida tugab qoladi. Gaz ham, suv ham xuddi shunaqa. Siz har safar kranni ochganingizda oqib turadigan yoki oyjoningiz ovqat pishiraman deganda yonadigan gazni ham qutichadagi plastilinga qiyoslashimiz mumkin. Faqat kichkina qutucha emas, katta quti. U yerda gaz ham, suv ham ancha-muncha. Hamma-hammaga, sizga ham, bizga ham, qo'shnilarimizga ham, sinfdoshlarimizga ham yetadi. Lekin avaylab ishlatsak, chunki quti baribir qutida. U tubsiz quduq emas, chek-chegarasiz ummon emas. Qanchalik katta quti bo'lmasin, bir kuni bo'shab qolishi mumkin. Agar suvni yoqib o'chirish esingizdan chiqsa, yoki oshxonangizda ertalabdan to kechgacha gaz yoqilgan holda tursa, yo bo'lmasa, kunduzi ham, kechasi ham chiroqlar, televizor, kompyuterlar o'chirilmasa, shuncha gaz, suv va elektr toki bekorga ketadi, isrof bo'ladi. Menga nima demang? Keling tushuntiraman. Deylik, sizga oyjoningiz va dadajoningiz yangi o'yinchoqlar, qalamlar sotib olib berishdi. Juda ham ko'p. Bir kun bittasini o'ynab, yoqmay qoldi deb tashlab yuborasizmi? Yoki 4-5 qut qalamni bab-baravar ochib, hammasini bir vaqtning o'zida ishlatib yuborasizmi? Albatta yo'q. Bu pulga olinganini sezasiz va asrashga harakat qilasiz. Uyda isrof bo'layotgan suv, gaz va elektr toki ham pulga keladi. Ota-onangiz bekor yonib qolgan televizor uchun ham, yonib yotgan chiroq uchun ham, oqib ketgan suvlar shunchaki yoqilib turgan gaz uchun ham pul to'lashadi. Siz ularni isrof qilmasangiz, kamroq pul to'lanadi. Demak, pul tejaladi va siz orzu qilgan albom yoki kitobni sotib olishga imkon yaratiladi. Endi tushundim, biz ko'rmaysak ham to'k ketaverar ekan. Faqat to'k emas, gaz ham shunaqa. Opajon, siz bularni qayerdan bilasiz? Oyjonimiz tushuntirib berganlar. Bir marta oyim ovqat qilayotganlarida deraza ochiq turgan ekan, shamol bo'lib olov o'chib qolibdi. Olov o'chgan bo'lsa, gaz ham to'xtaydimi? To'xtaydi. Yo'q aka, to'xtamaydi. Gaz to'xtashi uchun mana buni burash kerak. Olov o'zidan-o'zi o'chib qolsa, gaz chiqib turarkan. Gaz ham ko'rmaydi-yu. Chiqib turganini qayerdan bilamiz? Hididan bilsa bo'ladi. Gazni hidini sezishimiz bilan gazni o'chirishimiz kerak. Qolganini aqlli planshet gapirib bera qolsin. Gaz plitada ovqat qilinadi, choy qaynatiladi. Oyjoningiz oshxonada ish qilayotganlarni kuzatsangiz, ko'rasiz. Ular gazdan foydalanayotganlarida juda ham ehtiyotkor bo'ladilar. Ovqat pishayotganda ham dam-badam kirib, gaz qanaqa yonayotganini tekshirib turadilar, to'g'rimi? Gazni yoqishni va o'chirishni ham sizga ishonmaydilar. Bundan o'zingiz xulosa qiling. Har bir xonadonga zarur bo'lgan gaz juda xavfli ekan. U bilan faqat kattalar kelisha olar ekan. Bolalar bo'lsa, umuman gaz plitaga yaqinlashishlari mumkin emas. Oshxonaga qog'oz yoki matoni olib kirib, yonib turgan gaz yoniga qo'yib ketmang. Hech qachon oshxonaga kirib gugurt chaqmang. Bular yong'inga sabab bo'lishi mumkin. Keling, o'yin o'ynaymiz. Sizga savol beraman, ikkita javobdan birini tanlaysiz. Mana bu oshxona. U yerda gaz plitada choy qaynayapti. Shaqirlab qaynayapti. Gaz ham baland yonayapti. Siz nima qilasiz? Yugurib borib gazni o'chirasizmi? Yo'q,
Bu noto'g'ri. Axir o'chiraman deb oxirgacha buramasligingiz mumkin. Olov o'chdi-ku, deysizmi? Olov o'chishi mumkin, lekin gaz chiqishi to'xtamasligi mumkin. Chunki gaz havo degan. U eng kichkina teshikdan ham bemalol chiqaveradi. Bu bo'lsa yomon. Uyingiz yonib ketishi ham mumkin. Savolni qaytaraman. Oshxonada gaz plitasida choy shaqirlab qaynab turibdi. Gaz baland yonayapti. Nima qilasiz? To'pa to'g'ri. Kattalarni chaqirib kelasiz, barakalla. Keyingi savol, oshxonaga kirganingizda g'alati hidni sezsangiz, qanday yo'l tutasiz? Yana gazni buraysizmi? Yo'q, albatta. Birinchi bo'lib derazalarni ochasiz. Ana undan keyin buvijon, buvajoningiz yoki dadajon, oyijoningizni chaqirasiz. Xo'p, gazni tushundik. Endi elektr asboblariga o'tsak. Ular bizning yaqin, qadrdon va sodiq do'stlarimizdir. Ammo ulardan foydalanayotganimizda juda ehtiyotkor bo'lishimiz lozim. Chunki elektr asboblarining bari elektr toki bilan ishlaydi. Shuning uchun ham ular elektr asboblar deb ataladi. Tok bo'lsa, xavfli. Ma'lum qonun-qoidalarga rioya qilmasangiz, siz ishlatayotgan uskuna buzilib qolishi mumkin. Lekin bu eng qo'rqinchlisi emas. Qo'rqinchlisi qilgan ishingizni deb sizni to'kirib olishi mumkin. Yoki bo'lmasa undan ham dahshatlisi yong'in boshlanib ketishi mumkin. Bular televizor, muzlatgich, chang yutgich, dazmol, mikroto'lqinli pech, radioprayomnik, kir yuvish mashinasi, go'sht qiymalagich, elektr choynak va boshqalar. Ularni ishlatayotgandagi asosiy qoida hech qachon kattalar ruxsatsiz elektr uskunalariga tegmaslik. O'z boshimchalik bilan ularni rozetkaga tiqmaslik. Televizor ko'rgingiz kelyaptimi? Kattalarni chaqiring. Uni tokka ulab yoqib berishadi. Ko'rib bo'lib, pultdan o'chiring. Shnurdan ushlab, rozetkadan tortmang. Kattalarning o'zi shnurni tortmasdan ixtiyot bo'lib rozetkadan olishadi. Rozetkaga o'yinchoqlaringizni, turli buyumlarni aslo tiqa ko'rmang, chunki u yerdagi tok buyumlardan sizga o'tishi mumkin. Elektr uskunalarni ishlatishga qodir bo'lgan tok siz va bizning hayotimizga xavfli. Demak, bizga tok o'tsa, ya'ni bizni tok urib olsa, qattiq kasal bo'lishimiz va hattoki o'lib qolishimiz ham mumkin. Televizor, kompyuter kabi uskunalarning yonidagi, atrofidagi simlarga tegmang. Sizni tok urishi mumkin. Qo'llaringiz xol payti elektr uskunalarga yaqinlashmang, chunki suv tokning jahlini chiqaradi va tok sizga hujum qiladi. Sog' salomat bo'ladingiz, tokdan ehtiyot bo'ling. Elektr asboblardan ehtiyot bo'lib foydalanish kerak. Shunda salomat bo'lamiz. To'g'ri, lekin elektr asboblarini ham asrashimiz kerak. Mana bunday qilishingda televizorni buzasan-ku. Qotib qoldi, boshqa kanalni olmayapti. Tugmalarni bunday bosganingda tuzalmaydi. Qo'yib qo'yamiz. Sal turib bosib ko'ramiz. Opa, Muhammadjon, muzlatgichni eshigini yopmaydi. Xom damir bo'lsa, mikropechka hech nima qo'ymasdan yoqaveradi. Elektr uskunalari jonli emas, jonsiz. Ustiga ustak temirdan yasalgan. Lekin shunga qaramasdan biz ularni jonli deb qabul qilishimiz kerak. Avaylab asrashimiz lozim. Aks holda ular buzilib qolishi mumkin. Misol uchun sovutgich. U nimaga bunday atalishini bilasiz-a? Chunki sovutgichning ichi sovuq bo'ladi. Shuning uchun ham sovutgichdagi taomlar, mahsulotlar aynib qolmaydi. Siz uning eshigini ochiq qoldirsangiz-chi? Bu holda qanday hodisa ro'y beradi? Oshxonadagi issiq havo sovutgichga kirib, uni isita boshlaydi. Sovutgich bo'lsa bundan qo'rqib ketadi. Mahsulotlar aynimasin deb jon jahdi bilan ularni sovutishga harakat qiladi. Biroq sovuta olmaydi, chunki eshigi ochiq va tashqaridan issiq havo kiryapti. Chiranib, oxiri kuch qolmagandan keyin taslim bo'ladi. Ya'ni buzilib qoladi. Demak, sovutgichning eshigini yaxshilab yopib yurish kerak ekan. Mikroto'lqinli pech ovqatlarni isitib beradi. Agar ichiga hech nima qo'ymasdan yoqsangiz, o'zini o'zi isita boshlaydi. Pechning ichi qizib ketadi. Keyin u kuyib qoladi. Xulosa shuki, mikroto'lqinli pechni o'yin qilib yoqib o'chirmang. Unda nimandir isitmoqchi bo'lsangiz, maxsus idishlarga soling. Hamma idishlarni ham bu pechga solib bo'lmaydi. Temir idishlar, zarli chinnilar pechingizni buzadi. Oyijoningiz va dadajoningizdan mikroto'lqinli pechda ovqatni qaysi idishlarga solib isitish kerakligini so'rab oling. Hammasini bilib olganingizdan keyin ham kattalar nazoratsiz pechda taom isitmang. Mikroto'lqinli pechdan foydalanmoqchi bo'lganingizda yoningizda katta odam bo'lsin. Nafaqat bu pech, balki boshqa elektr uskunalariga ham kattalar yo'g'ida umuman tegmang. Ayniqsa kir yuvish mashinasi, go'sht qiymalagich va dazmolga. Tokka ulab qo'yilgan elektr asboblarining tugmalarini bosib tashlamang. Pult tugmalarini ham o'yin qilib bosmang. Buzilib qolsa, keyin o'zingizga qiyin bo'ladi. Biz bugun nimalarni bilib oldik? Gaz, suv va elektr toki ham avaylab asralmasa, bir kuni tugab qolishi mumkin. Kun bo'yi gaz yonib tursa, chiroqlar kechayu kunduz yoqilgan bo'lsa va televizor va radio ham ertalabdan kechgacha ishlayversa, ota-onangizning ancha pullari bekorga sarflanadi va ular sizga o'yinchoqlar, kitoblar olib berish o'rniga tok, gaz va suvga pul to'lashga majbur bo'lishadi.
Gaz hamda tok juda ham xavfli. Gaz plitasiga va elektr asboblariga kattalar ruxsatsiz tegib bo'lmaydi. O'zboshimchalik bilan gaz dastaklarini burash, gaz yoniga qog'oz va matolarni qo'yish, gugurt chaqish, elektr asboblarining shnurini rozetkaga tiqish, shnurdan tortib rozetkadan olish, qo'l bilan bu asboblarga yaqinlashish, simlarni ushlash, rozetkalarga turli buyumlarni tiqish bizga jiddiy shikast yetkazadi. Yana falokatga, yong'inga ham sabab bo'lishi mumkin.